Agar biz bu tugunchalarni siqsak, ichidan oq mollyuska massasi chiqadi. Lekin siqmaslikni tavsiya qilamiz, chunki u oq mollyuska aynan shu ko'payib ketadigan jarayonni yuzaga keltirishi mumkin bo'ladi. Jinsiy aloqa paytida terida yo'qadigan kasallik. Bugun 3 ta kasallik haqida gaplashamiz. Birinchisi trixofitiya, ya'ni gribokli kasallik, xalq tilida gribok deyiladi. Ikkinchisi kontagiozniy mollyusk, uchinchisi papilloma va kandilomalar haqida. Demak, birinchisi bu zamburug'li kasallik, gribokli kasallik deyiladi. Trixofitiya kasalligi deyiladi ilmiy tilda. Bu qanday kasallik? Bu aynan jinsiy aloqa paytida yo'qadigan terining zamburug'li kasalligi hisoblanadi. E'tibor berib qaraymiz, rasmlarini ham ko'rsatamiz sizlarga. Bu qanday? Aynan jinsiy aloqa paytida bizning ko'zimizga ko'rinmagan holatda shikastlangan teri yuzasiga joylashib oladi. Ya'ni bemor partnyordan sog'lom partnyorga yuqadi. Terida chegaralari aniq, sog'lom teridan ajralib turadi va toshmaning yuzasi yengil, yumshoq, qipiqlanuvchi, kepaklanuvchi toshmalar bilan qoplangan bo'ladi. Agar bu vaqtida davolanmasa, bu toshmalar yiringli holatga o'tib ketishi mumkin. Buni davosi qanday? Davosi birinchi navbatda teri yuzasidan zamburug'ning turini aniqlay olamiz. Ikkinchi, konservativ, kuchli zamburug'iga qarshi preparatlar bilan. Agar yiringli holatga o'tib ketgan bo'lsa, teri yuzasidan yiringlarni chiqaruvchi mazlar, malhamlar, kremlar bor. Yiringlarni chiqarib olamiz. Kuchli antibiotik terapiya qilamiz. Immun tizimni ko'taramiz va aynan qondan zamburug'ni va qo'zg'atuvchilarni va mikroblarni bilib olish uchun bir qancha spetsifik analiz turini o'tkazib olishimiz kerak. Agar davolanish yuzaki va qisqa bo'lsa, eng qo'rqinchlisi bu surunkali zamburug'li kasallikka o'tib ketadi va yillar davomida bu terimizda paydo bo'laveradi, yo'qolib ketaveradi. Davolansak yana paydo bo'laveradi, oxir oqibat bemorning o'zi psixoemotsional holatiga ta'sir qiladi va yuqumli, ya'ni tashuvchi holatga o'tib qoladi u bemor. Shuning uchun surunkali holatga o'tkazmasligimiz uchun udarni, kuchli, umumiy kompleks terapiya qilamiz. Ikkinchi kasalligimiz bu virusli kasallik hisoblanadi. Yuqumli kontagiozni mollyusk deyiladi. To'g'ri, bu mollyusk kasalligi bog'cha yoshidagi bolalarda ham uchraydi. Faqat u bolaning qo'lida, yuzida, bo'ynida, qorin sohalarida, endi bog'chada maishiy muloqot, o'yinchoqlar orqali yuqishi mumkin va immun tizim ham tushganda shu mollyuskalar paydo bo'lishi mumkin. Lekin tanosil a'zolarda uchraydigan mollyuskalar ham bor. Bu aynan jinsiy aloqadan so'ng 2-3 hafta yoki 1-1,5 oydan so'ng paydo bo'ladi. Qanday paydo bo'ladi? Demak, aloqa bo'ladi. Agar partnyorda mollyuska bo'lsa, demak, sog'lom partnyorga yuqadi. 3 hafta yoki 1-1,5 oydan so'ng sog'lom teri yuzasida dona-dona, bir-biriga qo'shilmagan, o'rtasi kindiksimon botiqcha shaklda tugunchalarning paydo bo'lishi kuzatiladi. Agar biz bu tugunchalarni siqsak, ichidan oq mollyuska massasi chiqadi. Lekin siqmaslikni tavsiya qilamiz, chunki u oq mollyuska aynan shu ko'payib ketadigan jarayonni yuzaga keltirishi mumkin bo'ladi. Bu mollyuskalar yana qanday yo'l orqali ko'payadi? Teri yuzasida paydo bo'ldi, uni bizlar tozalash orqali, ustaralar orqali buni yana ko'paytirib qo'yib borishimiz mumkin bo'ladi. Bu juda yuqumli holat. Aloqadan so'ng yoki boshqa partnyorlarga ham yuqish oson bo'ladigan kasallik hisoblanadi.
Uchinchisi juda jiddiy va injiq xavfli kasallik hisoblanadi. Papillomalar va kandilomalar. Aynan jinsiy a'zolar atrofida uchraydigan papillomalar va kandilomalar jinsiy aloqadan so'ng bir haftadan keyin, bir oydan keyin yoki 6 oydan keyin emas, balki yillardan so'ng paydo bo'lishi mumkin. Biz jinsiy aloqadan ekan deb shubha qiladigan holatlar unutilib ketadi. Chunki buning inkubatsion, ya'ni yashirin davri aloqadan so'ng ancha vaqtlardan keyin paydo bo'ladi. Papillomalar va kandilomalarni qo'zg'atuvchisi odam papilloma virusi. Eslatib o'taman. Bu teri yuzasida paydo bo'ldimi, onkoxavf bo'ladi. Onkoxavfni bor yo'qligini bilishimiz uchun albatta bemordan PCR analiz olinadi. Ya'ni tiplarini tepada oldingi videolarimizda ham aytganmiz. 16-tipdan 68-tipgacha bo'lgan genotiplarni aniqlay olishimiz uchun bu analiz qilinishi tabiiy. Eng avvalo 16 va 18-tip paydo bo'lmasa, demak qolgan holatlarda buni bartaraf qilsak bo'ladi. Bu viruslar jinsiy a'zolar atrofida, qovuq atrofida, jinsiy olat boshchasida, kertmagida deydi, yoki mayak tuxumida paydo bo'ladi. Yengil ildizchasi bo'ladi va shu ildizchadan xuddi gulkaram yoki xo'roz tojiga o'xshab gullab chiqadi. Kandilomani ko'rish shunaqa bo'ladi va bir-biriga qo'shilishga moyil bo'ladi. Yengil qichishish bo'ladi. Arzimagan narsaga qonab ketishi mumkin. Demak, qonab ketyaptimi, bu yuqumliligi davom etaveradi va boshqa joylardan, sog'lom teridan paydo bo'lib qolishi mumkin. Bu viruslarni birinchi navbatda e'tibor beramiz. Birinchi navbatda davolash ikkita usulda olib boriladi. Birinchisi konservativ dori-darmonlar bilan, ikkinchisi destruksiya, xirurgik muolajalar qilish orqali. Davolashdan oldin buning sabablarini bilish uchun o'sha virusning tiplarini bilib olamiz. Analizlar topshiriladi, laborator tahlil qilinadi, immun diagnostika qilinadi va undan so'ng yaxshilab sanatsiya qilinadi. Bu papillomalarni, kandilomalarni ildizi bilan dog' qoldirmasdan, iz qoldirmasdan kuydiriladi. Azotda, elektrokoagulyatorda yoki lazerda kuydiriladi va undan so'ng uning yana qayta paydo bo'lmasligi uchun ichkaridan umumiy kompleks lecheniya qilinadi. Yarim soatlik, 1 soatlik muolajada bitada qutulishimiz mumkin va undan so'ng albatta qayta paydo bo'lmasligi uchun virusning virulentligini, ya'ni chidamlilik darajasini pasaytirib yuborish uchun yuqori dozalarda dori-darmonlar qo'llaniladi. Unutmaylik. Bitta narsani unutmaylik. Bu virusning paydo bo'lishi keyingi odamga yuqtirishingizga yaqin bo'ladi. Shuning uchun buni vaqtida aniqlab, davolab, bartaraf qilib, papillomalarni va kandilomalarni jismonan bartaraf qilib, ana undan keyin muolajalarni qabul qilsangiz, o'ylaymanki, yaxshi samaraga erishasiz. Mana bu kasalliklar haqida gaplashdik. Albatta bu kasallikni kelib chiqishini mana tushuntirib berdim. Demak, o'zimizning xatoyimiz tufayli yuzaga keladigan kasallik. Albatta xato bo'ladi, xato qilamiz, lekin bu xatoyimizni jabrini boshqalarga torttirmasligimiz uchun kasallikni yashirmaymiz, xijolat bo'lmaymiz. Kasallikni vaqtida aniqlab, uning muolajasini qilsak, tanamizdan bu muammoni bartaraf qilsak, o'ylaymanki, demak bu kasallikdan qutulganingizdan keyin o'zingiz ham xotirjam bo'lasiz. Bu kasallikni eslab qolamiz, dermatovenerologlar shug'ullanadi. Agar sizda shunday muammolar bo'lsa, o'zimning shaxsiy telefon raqamini qo'yaman, qoldiraman. Bemalol menga murojaat qilishingiz mumkin. Kommentariyalarga yozing. O'zim javob qaytaraman. Sizlar bilan men dermatovenerolog Jafar Sarekov bo'ldi. Salomat bo'ling.